O'shanda ekan. Xo'p, hurmatlilar, endi sizlar bilan o'sha oldingi darsimizda ko'rganmiz, magnit qutblar orasiga kirgan tokli ramkani aylantiruvchi tokli ramka kiritganmiz, u aylanadi, to'g'rimi? Kuch moment hosil bo'ladi. Xuddi shunda biz gaplashganmizki, agar konturda uchlari ochiq bo'lsa, unda induksion tok, uchlari berk bo'lsa, ya'ni biror bir qarshi ulab qo'ysak, iste'molchilar bo'lsa, unda induksion EUK, induksion tok yuzaga keladi. Xuddi shu induksion EUKning qiymatini biz ifodalaganmizki, minusdan n delta phi taqsim delta t degan edik. Minus ishora bizda Lenz qoidasi mas'ul degandik. Xo'p, endi Lenz qoidasi nimasi? Sizlar bilan biroz oldin gaplashib o'tdik. Lenz qoidasi tashqi magnit maydon o'zgarishi hisobiga yuzaga kelgan induksion tokning maydoni tashqi magnit maydon o'zgarishiga qarshilik qiladi. Ya'ni oshib ketsa maydon kamaytirishga, maydon kamayib ketsa esa uni oshirishga intilar edi. Ya'ni o'zgaruvchan maydonni nima qiladi? Harakatiga qarshilik qiladi. Ya'ni oshsa kamaysa, kamaysa oshishga. Endi xuddi shu narsaga biz bir ikkita xususiy hollarmizda shuni ko'rib qo'ygan bo'lsak, ya'ni biz halqalarga, tokli halqalarga magnitni yaqinlashtirib, uzoqlashtirib ko'rgan bo'lsak, ulardagi tok oqish yo'nalishi, ularda delik vaziyatlari qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda, agar doimiy magnit tokli halqaga n qutbi bilan yaqinlashadi. Bu ya'ni biz ns qutbli magnitimiz n qutbi bilan nima qilyapti? Halqaga yaqinlashtirilyapti. Endi o'zi Obek mana bu halqani oldida dastlabki holatda siyrayroq magnit maydon mavjud edi. Endi biz mana bu doimiy magnitni n qutbidan magnit kuch chiziqlari chiquvchi, ya'ni induksiya chiquvchi, eskisa kiruvchi bo'lgan bo'lsak, mana bu yerda juda ham qalin miqdorda, ya'ni ko'proq bo'lgan maydon unga nima qilyapti? Halqani oldiga yaqinlashib kelyapti. Yaqinlashgandan so'ng mana buni oldidagi maydon bo'lib ketadi, qiymat oshib ketib qoladi. Endi oshgandan so'ng bunday joyga induksion tokli maydon nima qiladi? Endi bu tashqi magnit maydon pasaytirishga intiladi. Chunki mana yerda juda ham katta miqdorda bo'lib ketyapti. Pasaytirishga intiladi. Bilamizki, magnit maydon induksiyasi bir yo'nalish bo'lsa qo'shiladi, qaram-qarshi bo'lsa ayriladi. Chunki ham vektor kattaligi edi. Endi halqa magnitni maydon induksiyasi chiquvchi bo'lyapti. Endi buni kamaytirish uchun unga nima bo'lishi kerak? Bir yo'nalish bo'lishi kerak, qaram-qarshi bo'lgan bo'lsa, qaram-qarshi bo'lishi kerak. Tushuninglar? Ya'ni qaram-qarshi bo'lganda ayrilib ketadi. Demak, halqadan induksiya chiziqlari chiquvchi bo'ladi. Bu magnit bo'ldi, bu halqaniki bo'ldi. Qaram-qarshi bo'lgan uchun ayrilib ketadi. Endi biz buni yaqinlashib kelganimizdan so'ng, qaram-qarshi bo'lgan hisobiga bu endi undan qochib turib, qanchalar burchakka nima bo'ladi? Og'ib bo'ladi. Endi biz aytmoqchi, mana bu halqadan induksiya kuch chiziqlari, magnit induksiya vektorlari o'rtadan chiquvchi bo'ladi. Chiquvchi bo'lish uchun nima bo'lishi kerak? Biz endi tok yo'nalish ifodalash uchun chiquvchi bo'lishini iloji bunday qo'yamiz ham, bittalantiramiz ham o'rtadan chiquvchi. Ya'ni ayni paytda soat serkasiga qarama-qarshi yo'nalishda tok oqib turib, nima bo'lar ekan? O'rtadagi maydon induksiyasi bundan chiquvchi bo'ladi. Biz mana shu n qutbi bilan yaqinlashgan holatni xulosasini yozgan bo'lsak, agar doimiy magnit halqaga n qutbi bilan yaqinlashtirilsa, halqa magnitdan qochadi, soat serkasiga qarama-qarshi nima bo'lar ekan? Bunda tok oqishni boshlar ekan. Tushunarli bo'ldimi? Bu n bilan yaqinlashgan holatda bo'ldi. Endi xuddi shu doimiy magnitni endi s qutbi bilan yaqinlashyapman halqaga. Bundan nima o'lasak, bu yerda ham siyrayroq nima bor edi? Maydon mavjud edi. Endi mana bu s ga kiruvchi, ya'ni bu tarafdan kelayotgan ko'plab induksiya chiziqlari bunga kiruvchi, buni esa chiquvchi. Mana bu yerda ko'plab maydon bunga yaqinlashib kelyaptimi? Mana bu yerdagi siyrayroq bo'lgan, ya'ni halqani o'zini maydoni bu yaqinlash hisobiga juda ham oshib ketib qoladi yana. Oshgandan so'ng halqadagi induksion tokni maydoni nima qiladi? Tashqi maydonni kamaytirishga intiladi. Endi bu kiruvchi bo'lyapti maydon kuch chiziqlari. Bunga esa qarama-qarshi bo'lishi, kamaytirish. Shunday bo'lyapti. Qarama-qarshi bo'lganda natijasi ayriladi deb ko'ramiz. Endi kiruvchi bo'lgani uchun nima bo'lyapti? Mana o'rtasini x qo'ydik. Halqani o'rtasidan kiruvchi bo'lyapti. Endi kiruvchi bo'lishni nima bo'lishi kerak desak, tok soat serkasi bo'lib oqishi. Shunda bo'lib oqganda qo'limizni bittalansa, o'rtasi kiruvchi, tashqari esa chiquvchi bo'ladi. Demak, bu yaqinlashtirgan bo'lsak, halqa nima bo'ladi? Maydon sekin qochishga intiladi. Chunki o'sha masofadan nima bo'lyapti? Mana bu yerdagi maydonni saqlab qolish uchun u yaqinlashgan sari ham uzoqlashib qolishi kerak. Va qanchalik miqdorda yaqinlashganda bu asl og'ib qolib, mana bu mavzuda turib qolishi mumkin. Agar shu yerga yaqinlashsa. Demak, bizda nima bo'lyapti? Agar doimiy magnit s qutbi bilan halqaga yaqinlashtirilgan bo'lsa, halqa magnitdan qochadi, undagi tok esa soat serkasi bo'ylab nima qilar ekan? Oqar ekan. Bu ikkala holatda n-da ham s ham yaqinlashtirilgan holat bo'ldi. Endi n bilan s uzoqlashtirib nima bo'lsa, buni 3-chi holatda. Xo'p. Mana endi odamlar sizlar bilan yaqinlashtirgan holatlarni ko'rib bo'ldik. Endi uzoqlashtirsa nima bo'ladi? Ko'rib olaylik. Xo'p, 3-chi holat. Agar doimiy magnit tokli halqadan n qutbi bilan uzoqlashtirilsa, uni holati, lekin bunday tok oqish yo'nalishi qanday bo'lib qoladi? Savol beryapti. Demak, biz Hoji aka halqamizdan direkt tok oqayotgan yoki oqmayotgan bo'lsa, direkt o'zini toki bor edi, buni atrofida maydon hosil bo'layotgan edi. Ma'lum miqdorda siyrayroq. Biz endi n va s qutbli doimiy magnitimizni nima qilyapman? Undan v tezi bilan uzoqlashtirib boryapman. Endi bu yerdagi juda ham ko'p bo'lgan magnit maydon nima bo'lyapti? Endi halqani oldidan
uzoqlashib ketyapti. Halqadan uzoqlashgandan so'ng mana bu yerdagi maydon keskin kamayib ketadimi? Kamayib ketgan maydon nima qilishga intiladi? Endi mana uni induksion tokni maydoni, tashqi maydon kamayib ketgan uni oshirishga intiladi. Oshirishga intilish uchun mana bu maydon kuch chiziqlari yo'nalishda induksiya hosil qiladi va bu ichkariga kiruvchi bo'ladi. Ya'ni mana buni ushlab qolmoqchi bo'ladi-da, uzoqlashib ketyapti. Shunda bu o'rtasidan nima bo'lyapti? Halqa uchun kiruvchi bo'lyapti. Kiruvchi bo'lish uchun nima bo'lishi kerak esa, biz qo'limizni qo'yganimizda kiruvchi bo'lish uchun, o'rtaga kiruvchi bo'lish uchun sotilgan bo'lib o'xshaydi. Buni oldin ko'rdik. Va bizda hozirgi paytda, ya'ni doimiy magnit N qutbi bilan halqadan uzoqlashtirilsa, xo'p, unda nima bo'lar ekan? Xulosa, halqa magnitga tortiladi. Bu ketgan sari uni saqlab qolish uchun unga yaqinlashib ketaveradi. Magnitga tortiladi. Bunday tok esa soat sirkasi bo'ylan bo'lar ekan, oqar ekan. Bu N qutbi bilan nima qilsa bo'ldi? Ularjon uzoqlashtirilsa. Endi S bilan uzoqlashtirganda bo'ladi. Agar doimiy magnit S qutbi bilan uzoqlashtirilsa, nima bo'ladi? Demak, mana bu yerda yana xuddi o'shanday siyrakroq maydon bor edi. Biz endi mana bu yerdagi S ga kiruvchi bo'lgan juda ham qalin, ya'ni ko'proq bo'lgan maydonni undan uzoqlashtiryapmiz. Uzoqlashtirganimizda mana bu halqani oldidagi maydon kamayib ketadi. Halqada yuzaga kelgan induksion tokni maydoni tashqi magnitdan o'zgarishga qarshi qilish kerak. Ya'ni bu yer kamayib turgan vaziyatda uni nima qilishga intilish kerak? Orttirishga intilish kerak. Endi bu B magnitga S ga kiruvchi bo'lyapti. Shu bilan bir xil yo'nalish bo'lsa, u oshirishga intiladigan bo'ladimi? Chunki qo'shib ketadi, ya'ni oshadi. Demak, bu o'rtasidan chiquvchi bo'lyapti. Nuqtada bo'ldi. Halqani magnit bilan induksiyasi. Bir yo'nalish bo'lyapti. Endi chiquvchi bo'lishi nima bo'lishi kerak esa, endi tok yo'nalishi mosol qo'yib qo'yib bittalantirsam, tashqarisidan kiruvchi, ichkarisidan esa chiquvchi bo'lyapti. Chiquvchi, tashqariga kiruvchi bo'lyapti. Bundan nima bo'lyapti? Demak, bu soat sirkasiga qarama-qarshi yo'nalishda ayni paytda tok oqyapti. Demak, biz buni xulosasini yozsak nima bo'ladi desak, agar doimiy magnit S qutbi bilan halqadan uzoqlashtiriladigan bo'lsa, halqa magnitga tortilib, soat sirkasiga qarama-qarshi yo'nalishda qoladi. Sabab mana bu halqa maydonni saqlab qolish uchun halqani orqasidan nima qiladi? Intilaveradi va natijada bu alfa burchakka olib qolib, yana bu dalishi uzoqlashtirilsa, o'zini holiga qaytib olish mumkin. Ta'sir uzilgandan so'ng. Bu bizda bo'ldi, lens qoidasi bo'ldi, ya'ni o'sha tashqi magnit maydonida o'zgarishga qarshi qiluvchi induksion tokning maydoni oshsa kamaytirishga, kamayib ketsa esa oshirishga intilar ekan. Endi keyingi mavzularimizda bularni yana chuqurroq o'rganamiz, ya'ni bular bizda bo'ladi transformatorlarda, xuddi shu hodisalarni ishlovchi qurilmalarda buni yana ko'rib o'tamiz. Ma'ruzani cho'tkilab yodlashib olasiz.